Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Hozirgi bitta sirni ochaman, mana ko'ryapsizlar. Mana. Aka qormang. Mana ko'ryapsizlar. Bitta sirni ochaman. Rossiyada ishlagan vaqtim 2013-yil, 14-yil xuddi mana shunaqa joy, bundan ancha katta edi, lekin 6 metrcha bordi. Xuddi mana shunaqa joyda yuvardi. Har kuni. Mana ko'ryapsizlar, qanaqa bo'lib ketadi. Baliq topilgan joyda. Har kuni soğukmi, issiqmi, qo'limni qarchillat shubgacha bilan yo'q, mamutlarni yara chiqib, yara bosib ketgan. Lekin nima deydi? Ishlaganmiz shunaqa vaqtda. Endi nima demoqchiman? Hammasi yaxshi bo'ladi. Mana shunaqa pozitsiyada ishlayotganlar bo'lsa, ko'rayotgan bo'lsa, hammasi cho'tka bo'ladi. Harakat qilinsa bo'ladi. Qamiga bo'ladi.